Yangi tuflingni poshnasi sinsa, omadsizman deb qilasan zarda. Qara, kasalxona yo'laklarida oyog'i yo'q beg'ubor qizcha onasiga suyanib borar ohista. Eringdan arazlab qilib minggina ketaman deb qilsang dag'dag'a, beva dugonangchi yig'lab har kecha ko'z yoshdan nam yostiqda uxlashin o'yla. Kichkina g'amingni tog'dek ko'rsatib, o'zingni eng baxtsiz ayol sanaysan. Hech qachon omadim kelmagan deya hayotda noshukur bo'lib yashaysan. Toza gilamlarga choy to'kdi deya qarg'ab urishasan sho'x bolangni. Qo'shni ayol esa yig'lab har kuni Xudodan birgina tirnoq so'raydi. Ering ishdan qaytsa kech qolib, charchab, qosh qovoq uyasan, yuzingni burib, qachon zo'r hayotga yetarkanman deb yashaysan, behuda kun sanab kutib. Ishingdan noliysan, maoshim kam deb noshukurlik qalbingni egallab borar. Bilsangchi, qanchalar ishsiz odamlar arzirli bir yumush topolmay yurar. Yomg'ir yog'sa ham noliysan, quyosh qizisa ham uf deysan. Qo'shni uyda ko'zi ojiz chol, bilsang edi qanchalar yorug'likka zor. Qomatim buzildi deb kuyunasan goh, o'z sog'lom jismingdan norizo bo'lib. Saraton tufayli bir ko'kragidan ayrilgan ayolchi yurar o'kinib. Yuzingni yashirib qilasan o'kinch, yig'laysan dunyoda baxtsizman deya. Nega ko'zlaringga ko'rinmas quvonch? Aslida senga havas qilar hamma. Haqiqiy dard nima bilmaysan, shukrona aytishga sabab izlaysan. Omonlik eng katta davlatmasmidi? Qachon shukur desang, orom topasan. Ko'z tikib o'zganing soxta baxtiga taqdiringdan nolima, qadrsiz qilma. Hayotingning har kuni lahzasi kimningdir hozir eng katta orzusi.